15 derece. İlik Toshkentda bugun yomg'ir yog'ar. İltimos qiling. Taksida bir qiz nega yig'lar? Toshkentda bugun yomg'ir yog'ar. Qayerga boramiz? Taksida bir qiz nega yig'lar? Bir kuni bir yigit sevgan yoriga qarab, xo'p g'alati xususiyatim bor-da. Hamma uzoq vaqt ko'rmagan insonni sog'insa, men aksincha unuta boshlayman degan ekan. Hazil tariqasida albatta. Menga buni qizig'i yo'q. Insobatga hayding. Xo'p bo'ladi. Shunda qiz yigitga jilmayib qarab, bilasizmi? Men esa sizni hatto yoningizda turib ham sog'inaveraman degan ekan. Qayerlardan kelding dildor? Aytgin menga, ne darding bor, ne darding bor? Muhabbating izladingmi? Qiz ketibdi. Yigit esa uni qaytarishga urinmabdi ham. Faqatgina oradan o'tgan vaqt uni ko'zlarini ochibdi. U shundagina endi qizni hech qachon unuta olmasligini tushunib yetibdi. Akajon, iltimos, mashinadan orqaga qaytaring.